Statistik ma'lumotlar avtomashinalar soni ortgani hisobiga ular bilan bog'liq avtohalokatlar ham ortib borayotganini ko'rsatmoqda. Eng achinarlisi bunda noxush hodisalarning insonlar o'limi bilan yakun topayotganida. Afsuski, ayrim haydovchilarimiz mavjud xavfni anglagani holda qoidalarni buzish orqali halokatlarning sababchisi bo'lib qolishmoqda. Hozirgi lavhamizda garchi avtohalokatlar haqida so'z bormasa-da, unga sabab bo'layotgan omillar qoralanadi. Barchamizga ma'lumki, yo'llarda avtomashinalarning ortgani avariya bilan bog'liq holatlar xavfini ham oshiradi. Avtohalokatlar esa aksar hollarda belgilangan tezlikni me'yoridan oshirish bilan bog'liq. Ana shunday holatlarni oldini olish maqsadida yo'llarda tezlik va boshqa qoidabuzarliklarni aniqlovchi radar qurilmalari ko'payganidan ba'zan haydovchilar shikoyat qilishsa-da, aslida bu qurilmalar haydovchilarni hushyorlikka chorlab, ularning tezligini me'yorda ushlashga ham xizmat qilmoqda. Ammo rul boshqaruvida o'zini sher deb biladigan ayrim tezlik ishqibozlari tezlikni oshirgan uchun radarga tushib, uylarga jarima qog'ozi kelganidagina ko'zlari ochiladi. Ayrimlar esa alamini radardan olishga ham urinadi. Xuddi lavhamiz qahramoni singari. Romitanlik haydovchi joriy yilning 23-yanvar kuni A380 avtomobil yo'lida belgilangan 70 tezlikni 112 gacha oshirib harakatlangani multiradar qurilmasida qayd etiladi. Qoidaga ko'ra, bunday tezlik uchun yaxshigina jarima to'lashini bilgan haydovchi alam ustida ikkinchi qoidabuzarlikka yo'l qo'yadi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, u katta yo'lda qarama-qarshi harakat lanib kelib, multiradar o'rnatilgan avtomashinani oyog'i bilan tepadi va yo'l harakati inspektoriga qo'pol munosabatda bo'ladi. Xizmatdagi inspektorning to'xtash ishorasiga ham bo'ysunmay harakatni davom ettiradi. Haydovchining ushbu qo'pol harakati ustidan inspektorning taqdimnomasiga asosan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Romitan tuman sudiga jo'natilgan. Kuni kecha ochiq sud majlisida mazkur ma'muriy ish mazmunan ko'rib chiqildi. Unda tomonlar ko'rsatmalari tinglandi. Haydovchi tomonidan bizning multiradar xizmat avtomashinamizga kelib, o'sha oyoqlari bilan o'sha tepib transport vositasiga shikast yetkazish maqsad bo'lgan. Shunda xodimimiz tushib, fuqaroga murojaat qilib, nimaga bu ishni qilyapsiz deb chaqirib, o'zini tanishtirishini va nimaga shikast yetkazishga ahd qilganini so'raganda, mazkur fuqaro yo'l patrul xizmati inspektorining biror bir gapiga ham javob bermasdan, qonuniy talablarni bajarmasdan voqea joyidan ketib qolgan. Sudda ayblanuvchi sifatida ishtirok etgan haydovchi esa endi qilmishidan pushaymonlik bildirmoqda. Hech kimga tavsiya qilmayman bunday qilishni. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Tezlik belgilangan me'yordan oshirmasdan shunday haydanglar. Sud haydovchi bu qilmishi bilan jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzgan deb topdi va unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-194 moddalari bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosini tayinladi. Jahl chiqqanda aqlning ketishi insonning o'zigagina ziyon ekanini ushbu holat yana bir karra isbotlab turibdi.